Bu Garmoniya Lyuks. Bu atigi 50 milligramm bo'ladi. Bu bitta odamga 3 oydan oshiq yetadi, 4 oyga yaqin yetadi. Lekin buni ochgandan keyin 3 oy mumkin. Uyingizda nevaralar, bolalar, farzandlar bo'lsa, ular bilan birgalikda ichasiz. O'shanda 2 oylik, 2 oyga yetadigan mahsulot. Narxi donalab olsangiz, atigi 400 ming so'm. Atigi 400 ming so'm. Endi buni xususiyatlarini qarang. Bu endi misol uchun yoshlar o'sayotgan organizmi, речь, ya'ni til kech chiqayotgan bo'lsa bolalarda, buni ichirsangiz, bolada tez til chiqadi, tez gapirishni boshlaydi. Man o'zimni shaxsan qizimda bo'ldi shu narsa. Undan keyin hayz ko'rish sikli noto'g'ri bo'lsa, tezda to'g'irlab beradi. Og'riqli bo'lsa, to'g'irlab beradi. Yurak qon tomir kasalliklarida yordam beradi. Bo'qog'i har qanaqa xilida. Bo'qog'i misol uchun ochig'i bor, nima Ichki. Степень lari bor, ichki, tashqisi bor, operatsiya qilingani bor. Operatsiya qilinganda ham mana shuncha qismi qoldiriladi, butunlay olib tashlanmaydi, hammasiga ruxsat berilgan. Hattoki suyak bo'g'im kasalliklariga ham. Buni tarkibida 250dan oshiq makro mikro element bor. O'shani qatorida kalsiy bor. Mana kalsiy ko'pi so'raydi, buni tarkibida kalsiy ham bor. Har qanaqa holatda suyak bo'g'im kasalligida juda yam zo'r yordam beradi. Endi bolalarda bo'y o'smayotgan bo'lsa, bo'yni zo'r o'stirib beradi. Birinchi o'rinda hozir O'rta Osiyoda nima, yod tanqisligi ketyapti. Yodni yetishmovchiligidan har xil kasalliklar kelib chiqyapti. Mana shularni hammasiga atigi mana shu yechim. Endi buni 200 gramm suvga, xona haroratida turgan 200 gramm suvga 3 tomchidan boshlaysiz. Har kuni bir tomchidan qo'shib borib, misol uchun sizlarni yoshingizda 7-10 tomchi ichsa bo'ladi. Bu лечебный dozada. Ertalab bir mahalgina ichasiz, ishingizni kuni bilan qilib yuraverasiz. Mana olarmidingiz 400 ming so'mga? Misol uchun ikkita odam, mana nimaga ikkita deyapman, chunki bu ochgandan keyin 90 kun ichish mumkin. Mana bu mahsulotlarimiz 12 oy. Bu mahsulotlarimiz hammasi ochgandan keyin 12 oy, lekin bu Garmon Lyuks ochgandan keyin 90 kun. O'shaning uchun man doim ikki kishi ichinglar deb aytaman. Семейный zo'rda. Misol uchun mana qarang, man qizimni logopedga olib borganim yo'q. Man qizimni misol uchun doktor massajlarga olib borganim yo'qda, hech qanaqa defektologga olib borganim yo'q. Shunchaki buni ichdim, ishoning, bir haftada rini aytishni boshladi, hatto rini. Man hech narsa qilganim yo'q, mashq ham qildirganim yo'q. Mana hozir 3,5 yoshdagi qizim hatto rini aytishni boshladi. Hozir gaplari kundan kunga aniqlashib, bola mana o'zi so'rab ichadi, "Bering, man ichaman", deydi, "Bering, man ichaman", deydi. Антипаразитарный, parazitlari bo'lsa ham tushirib beradi. Mana parazitga misol uchun qancha pul ketadi? Bitta misol uchun qiz bola, o'g'il bola, farqi yo'q, hammasi bo'lajak ona, ota. Misol uchun asosan qizni kimga deb beramiz, uzatamiz, lekin uni boshi ginekologdan chiqmay qoladi. Chunki nima, bizni o'sayotgan paytda hozir e'tiborsiz qolyapmiz bolani. Misol uchun qizlar, детский матка lar ko'p, детский матка lar ko'p, bo'qoq ko'p, hammasi bepushtlikka olib kelyapti. Atiga mana shu 400 ming so'm evaziga siz qizingizni butunlay hayotga tayyorlaysiz, tushunyapsizmi? Mana shu narsa atigi 400 ming so'm turadi. Endi buni siz yoningizda olib yursangiz.